Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, aziz yurtdoshlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugun 7 noyabr 2025 yilni sanasida Andijon yumshoq mebellar savdo markazidan sizlarga ushbu ko'rinishga ega bo'lgan уголок larimizni, yumshoq mebellarimizni taqdim etmoqdaman. Xo'p, bu modellarimiz hammaga judayam yaxshi tanish high-tech modelimiz. Razmerlari 430 ga 230 bo'ladi. Stollari 275 ga 85, mana bu eni 85 bo'ladi va uchta katta pufigi bo'ladi. Xo'p, bularimizni расцветка lari ko'p, har xil rangidan so'raganlarga albatta chiroyli qilib yasab, uylariga jo'natib beramiz. Xo'p, bunimizni narxlariga kelsak, bularimiz komplekt holatida 5 million 800 ming so'm. O'zbekistonni barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Albatta, Andijon viloyatini o'zida доставка lar tekin, boshqa viloyatlarga доставка lar mavjud. Shuni alohida aytib o'taman. Bemalol pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishinglar mumkin va buyurtma berishinglar mumkin. Keyingi ishlarimizni ham ko'rsatib o'taman. Birinchi ko'rsatganimni, ya'ni chesterimizni sizlarga taqdim etsam. Xo'p, mana shunday chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan chester modelimiz. Bu chesterimiz razmeri 430 ga 230 bo'ladi. Albatta, mana shunaqa katta журнальный stoli ham bor buni. Komplekt holatda bularni 6 million 200 mingdan O'zbekistonni barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Andijon viloyatini o'zida доставка lari tekin, qolgan viloyatlarga доставка lar mavjud albatta. Ya'ni доставка xizmati puli. Keyin bu chesterimizni aytib o'tsam, buni burchaklari 45 gradusli bo'ladi, 90 gradus emas. Bularimiz arzonroq varianti. Komplekt stoli bilan 6 million 200 ming so'mga chiqarib beramiz. Buni ham расцветка lari ko'p va mana bu chesterimizni haqiqiy qimmatroq variantida qilingan originallarni ham sizga ko'rsatib o'taman. Albatta, bizdan uzoqlashmaysiz degan umiddaman. Mana o'sha men aytib o'tgan chesterni original varianti. Ichlari, yog'ochlari hammasi сосна dispida bo'lgan. Mana bu burchak qismlari ham 90 gradusga keltirilgan. Мочалка lari 22 плинтус. Bularimiz razmeri 330 ga 230 bo'ladi. Mana shu komplekt ikkita tumbasi mana tagida turibdi, stol tagida, stoli shu holatida hammasi bularni 6 million so'm qilib beramiz. Buni katta razmerlari bor. Ya'ni 430 ga 230lari bor. Bularda ham har xil расцветка si bor, katta kichigi bor. Katta razmerlari 430 ga 230liklari 7,5 million so'm bo'ladi. Original chesterlarimizdan bittasi bular ham. Ichlari, yog'ochlari сосна dispida. Mexanizm emas bular. Ko'pchilik chesterlarni mexanizmligi bormi deb so'rayapti. Yo'q, chesterga mexanizm bo'lmaydi. Buni prujinalari mana 100 foizlik pampers prujina bo'ladi. 100 foizlik deganim sababi bu oxirigacha pampers prujina. Ko'p pampers prujinalar 60lik bo'ladi, o'rtasida bo'ladi, chekkasida porolon qo'yib qo'yishadi ko'pchilik. Bu unaqa emas. 100 foizli pampers original prujina. Va mana bu серый ko'rinishga ega chiroyli rangdagi chesterimiz ham bor. Ular ham bir xil narxi, o'sha komplekt stoli va ikkita pufigi bilan 6 million so'm. Bemalol murojaat qilib, buyurtma berishinglar mumkin. Sizlarga qolgan yangilik, yangi modeldagi уголок larimizni ham ko'rsatib o'taman. Xudo xohlasa, kuzatib boringlar. Mana bu уголок imiz ham o'ta bejirim. Ranglarini qarang, bularni rangini. Albatta, bularni materiallarini ham tanlashni o'zi ham bitta mahorat kerak o'zi ustaga. Endi buni usta odam tushunadi. Mana shunday go'zal ravishda qilib, mana savdo markazimizga joyladik. Xudo xohlasa, buyurtmalarini. Qabul qila olamiz. Bularda ham mana bu pufikchalarini qarang. Go'zal ravishda yasalgan. Bularni ham har xil расцветка larda tayyorlab beramiz. Mana bu yerda mana materialimiz har xil цвет, har xil ranglari bor. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Xo'p, bularimizni narxini so'raganlarga, bularimiz komplekt holatida 7 800 000 so'm. O'zbekistonni barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Vodiyda, ya'ni Andijonni o'zida доставка lar bepul. Xo'p, mana shu коричневый rangni yoqtiruvchi aziz yurtdoshlarimiz, obunachilarimiz, barchalariga ushbu mebelimizni ham ko'rsatib o'taman. Ranglari nihoyatda chiroyli, dizaynlari ham, fasonlari ham, mana bu oldiga qo'yilgan gullari, oyoqlari chiroyli shaklda yasalgan. Bular ham hammasi sosna dispi, machalka porolonlari 22 pluntus va prujinalari pampers, fabrичный prujina, sifati o'ta a'lo. Bularimizni ham bemalol bulardan ham buyurtma berishinglar mumkin. Albatta pastda nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilib mebellarimizga buyurtma berishinglar mumkin. Xo'p, keyingilarini ko'rsataman. Ushbu modelimiz ham yangi modellarimizdan biri. Mana oyoqlari chinordan bo'ladi. Endi mana pastki qismlariga ham e'tibor bersangiz, chiroyli shaklda yasalgan, oyoqlari polni chinordan, bakuvat, ichlari sasna dispi, qulayliklari, o'tirganingizda ham rosa quchoqlab oladigan mebel bu, chunki shunga ancha mehnat qilingan, ter to'kilgan bu fasonni chiqarish uchun. Xo'p, bularimizni razmerlari 2.40 ga 3.40 bo'ladi. O'zi aslida 3.5 ga 2.5 deyiladi. Endi sizlarga men точный razmerini aytib qo'yaman. 2.40 ga 3.40 razmerda xontaxta ikkita pufigi bilan birga bularimizni 8 200 000 so'mga O'zbekistonni barcha shaharlariga yetkazib beramiz. Доставка lar pullik, faqat Andijon viloyatini o'zida доставка lari tekin. Sekin asta mana o'zimizni mexanizmlik ishlarimizga yana qaytib oldik. Bularimizni ko'pchilik yaxshi biladi menimcha, chunki ancha bu ommalashib qoldi bu modelimiz ham. Mana bu qo'llarini harakatga keltirsa bo'ladi, ya'ni yoniga suriladi. Mana shunday shaklda orqa spinkalari ham, o'shandan joylari ham hammasi orqaga suriladi va mana bu o'tiradigan sidinasi katta bo'ladi. Bu bemalol yotsa ham bo'laveradi. Kengaytirib orqaga surib, hozirgi kunda rosa topga chiqqan, trendga chiqqan modellarimizdan bittasi. Oyoqlari chinordan, ichlari rossiyskiy yog'ochda. Mana bu hatto tumbasini ham shundoq mana o'tirib ko'raman, ko'rasizlar, mana daqillab polga tegmaydi. Shundoq turganinglarda yana joyiga qaytadigan xususiyatga ega. Qulayligi va buni xizmati juda ham zo'r. Xudo xohlasa buyurtma berishinglar mumkin bulardan ham. Bularimizni 9 200 000 so'm deyapmiz. Mana shu stol, shu komplekt holatida bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Keyingilarini ko'rsataman. Xo'p, endi troykalarimizni sizlarga taqdim etsam, bularimiz divan kreslolarimiz. Buni rangiga e'tibor beringlar azizlar. Va mana bu stollari ham rosa o'ziga yarashib turibdi. Ofis yoki bir uyimizni hollariga ham chiroyli turadigan yangi dizayndagi divan kreslo. Bularimiz ham oyoqlari chinordan bo'ladi, polni. Mana bu yon qo'l qo'yadigan qismlari ham bu yoqqa suriladi va suyanadigan joyi ham orqaga suriladi, mexanizmli bo'ladi. Kreslolari bez mexanizmli shunday holatda. Bularni ham bemalol murojaat qilib buyurtma berishinglar mumkin. O'zbekistonning barcha shaharlariga chiqarib beramiz. Andijon viloyatini o'zida доставка lari tekin. Bularimizni ham har xil расцветка lari bor. Bemalol murojaat qilsanglar, har xil rangda tayyor bo'lgan kataloglarini sizlarga taqdim etamiz. Bularni narxiga kelsak, stolsiz holatda bularimiz 7 800 000 so'm komplekt. Stoli bilan bo'ladigan bo'lsa, ularimiz 9 million so'm bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, aziz yurtdoshlar, videomizni so'ngida ushbu modelimizni ham sizlarga taqdim etib qo'yaman. Bularimizni ko'pchilik yaxshi biladi, bu modellarimizni ham. Ularni ham razmerlari shu 3.30ga 2.30 holatida ikkita pufigi bo'ladi bu razmerdagi modellarimizni. Bularni ham kattaroq razmerda zakaz qilmoqchi bo'lganlarga bemalol murojaat qilsanglar, buyurtmalarni qabul qilamiz. Oyoqlari yong'oqdan, ichlari sosna dispi. Qisqagina videomizni mana shu yergacha ko'rib, bizga vaqt ajratgan, e'tibor qaratgan aziz yurtdoshlarimizga va obunachilarimizga, kuzatuvchilarimizga kattakon minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Bizni ozgina bo'lsa-da bu mehnatimizni katta e'tibor bilan kuzatganinglar uchun juda ham minnatdormiz. Kattakon rahmat hammanglarga. Bemalol buyurtma berib, telefon qilib ma'lumot so'rasanglar bo'ladi. Pastki nomerlarimizni qoldiramiz. Barchangizga kattakon rahmat. Tez kunda yana yangi model, yangi fasonlarimiz bilan sizlar bilan diydorlashguncha deb qolaman. Albatta, Lux Sofa kanalidan Bekzodbek sizlar bilan bo'ldi. Kattakon rahmat barchalarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.